Allergiklar kelishi kerak bo'lgan havosi eng toza joy qayerda ekanligini bilasizmi? Bu o'zimizni O'zbekistonda joylashgan Zomin va man hozir shu yerdaman. Ko'rigimga kelgan bemorlar bir Zominni aylanib kelsam, maza qilib yuraman deyishadi. Haqiqatdan ham man 2 kundan beri Zomindaman va bu yerdagi tabiat, toza havo va dam olish o'zgacha ta'sir qilar ekan. Nafas olish oson va har bir nafasda yangi kuch hosil qilyapti. Shifokor sifatida ayniqsa bu yerga allergik yo'tal, burun bitishi, nafas qisishi, mavsumiy allergiya bilan aziyat chekuvchilar kelishini tavsiya qilaman. Zominning toza va tog'li havosi va igna bargli o'simliklarga boy muhiti hamma allergiklarni ahvolini ancha yengillashtiradi. Agar Zominga kelmagan bo'lsangiz, oilangiz bilan albatta bir kelib keting.